Namanganning Navbahor klubi Andijon hujumchisi Rubin Xebayni olib kelmoqchi. Kutilmagan xabar: Oston O'runov katta maoshli taklifni rad etdi. Assalomu alaykum, sharhlovchi kanaliga xush kelibsiz. Yigitlar, videoga like tugmasini bosing, ekranni kattalashtirib oling. Bugungi dasturimiz boshlandi. Kutilmagan xabar: Oston O'runov katta maoshli taklifni rad etdi. Navbahorning sobiq futbolchisi Oston O'runov lochinlar tarkibini tark etgandan xabaringiz bor. Hozircha esa Ostonning oldida bir qator Yevropa va Rossiya klublaridan takliflar borligi aytilmoqda. Biroq Oston yakuniy qarorga hali kelmagan. Ammo Kay.ru saytining ma'lumotiga ko'ra, Oston O'runov Janubiy Koreyaning Seul klubidan kelgan taklifni rad etgan. Seul klubi esa O'runovga yiliga 75 ming dollarlik maosh va 3 yillik shartnoma taklif qilgan. Biroq O'runovning maqsadi Yevropaning nomdor klublaridan biriga yoki Rossiya chempionatiga qaytish. Namanganning Navbahor klubi Andijon hujumchisi Rubin Xebayni olib kelmoqchi. Yakunlangan mavsumning O'zbekiston chempionatida 3-chi o'rin bilan yakunlagan Namanganning Navbahor klubi Andijon hujumchisi Rubin Xebayni olib kelmoqchi. Ammo Xebayning Andijon klubi bilan yana 1 yillik shartnomasi bor. Shunday ekan Andijon klubi Xebayni yaxshigina pulga sotish imkoniyatiga ega. Ammo Andijon klubi bosh murabbiyi Xebayni sotish rejalarida yo'q ekanligini aytib o'tgan. Yigitlar, sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan xabarlarimiz, ya'ni muhim xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bugungi dasturimizdagi xabarlarimiz sizlar uchun qiziqarli va foydali o'tgan bo'lsa, albatta videoga like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni albatta unutmang. Kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, albatta shu va shunga o'xshash xabarlarni ushbu kanalimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Like tugmasini bosgan akalarimizga esa kanalimizning nomidan yana bir bor o'z minnatdorligimizni bildirgan holatda bugungi roligimizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.